Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Расклад nolarimizni haligi uchtaliklarini doim video обзор qilayotgandik. Buni ikkitali yangi ishimizni ham sizlarga, xudo xohlasa, bugunda yangi обзор larni chiqarishni boshladik. Buni qanday ishlashlari? Xo'p, birinchi o'rinda sondiqni ko'rsatib qo'yay. Sondig'i mana bu holatda bo'ladi, taylari полный 100%. Сосна da ham katta sondiq bor. Buni o'tiradigan holati bo'lsa, mana bemalol to'rt kishi o'tiraveradi. Bitta hojamiz заказ qildi. Farg'onani Yozyovoniga olib kelib o'rnatdik. Inshaalloh, mana sizlarga ishlashlari bilan tanishtirib qo'ymoqchiman. Ishlashi o'ta yengil. Ikki kishi bemalol yotib foydalansa bo'laveradi, xudo xohlasa. Xizmatiga 3 yil garantiyasi bilan bor. Hamma yo'g'ini olib qo'yaman, mana ko'rsatib qo'y. Shunaqa divanlarimizdan kerak bo'lsa, telefon qilinglar. Bitta layk bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Eniga 1,40 bo'ladi, uzuniga 2 metr bo'ladi ichini o'zi. Tashidan tashigacha 230 joylar egallaydi. Ishlashlarini ko'ryapsizlar. Kimga shunaqa divanlardan kerak bo'lsa, telefon qilinglar. Materiallari mana yaqindan olib qo'yginda. Materiali ham mana yumshoqlik, teddi material deb qo'yadi. Yumshoq material и mo'yshiy kelgan materiallarimiz. Xudo xohlasa, shu divandan kerak bo'lsa, bitta yurakchani bosib qo'yinglar, telefon qilinglar, yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda qilib beramiz. Bularimiz narxlarini 2 400 000 so'mdan beryapmiz. Xudo xohlasa, joyida telefon qilib olinglar, доставка sini kelishilgan holatda jo'natib beramiz. Sog' bo'linglar.